Assalomu alaykum, yurtimiz va xorijda ro'y berayotgan eng so'nggi yangiliklar bilan studiyada Kamronbek Kamalov. O'zbekistonga iyun oyida 60 ta elektromobil olib kelingani ma'lum bo'ldi. Bu haqda Statistika qo'mitasi axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha 2021-yilning yanvar-iyun oylarida O'zbekistonga xorijdan 268 ta elektromobil import qilingan. Bu ko'rsatkich o'tgan yilning mos davriga nisbatan 230 taga ko'p. 2021-yilning yanvar-iyun oylari holatiga ko'ra O'zbekiston Xitoydan 228 ta, Turkiyadan 24 ta, Koreyadan 5 ta, Germaniyadan 4 ta, AQShdan 5 ta, Litva va Ispaniyadan 1 tadan elektromobil import qilgan. Qoraqalpog'istonda fuqaroni Berdoq nomidagi davlat universitetiga o'qishga kiritib qo'yish uchun 23 ming dollar so'ragan erkak qo'lga olindi. Bu haqda Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, Bosh prokuratura huzuridagi departament hamda Davlat xavfsizlik xizmatining Qoraqalpog'iston boshqarmalari tomonidan tezkor tadbir o'tkazilgan. Unda 23 ming dollar evaziga Berdoq nomidagi Qoraqalpoq davlat universitetining huquqshunoslik fakultetiga yoki 4 ming dollarga jismoniy tarbiya fakultetiga o'qishga kiritib qo'yishga va'da bergani aniqlangan fuqaro qo'lga olingan. Shuningdek, u kelishilgan 10 ming dollar va 40 million so'mni olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Tokio 2020 Olimpiadasining ikkinchi kun dasturi boks bahslarida o'zbekistonlik Tursunoy Rahimova g'alabani qo'lga kiritdi. Bu haqda Milliy Olimpiya Qo'mitasi matbuot xizmati xabar berdi. Polshalik Sandra Drabikka qarshi 51 kg vazn toifasida ringga ko'tarilgan Rahimova raqibasi ustidan 4-1 hisobida g'alabaga erishdi. Shu tariqa Tursunoy Olimpiya o'yinlarida g'alabaga erishgan ilk o'zbekistonlik bokschi qiz sifatida tarixga kirdi. Uning keyingi bosqichdagi raqibasi turkiyalik Hüseyin Naz Çakiroğlu bo'ladi. O'zbekistonda O'zbek-Xitoy vaksinasi 2021-yilning avgust oyidan boshlab ishlab chiqariladi. Bu haqda Innovatsion rivojlanish vazirligi axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, mamlakatda koronavirusga qarshi vaksina ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish yuzasidan 24-iyulda Innovatsion rivojlanish vazirligi binosida uchrashuv o'tkazilgan. Ta'kidlanishicha, tomonlar O'zbekistonda birinchi bosqichda oyiga 10 million doza vaksina ishlab chiqarish va keyinchalik bu ko'rsatkichni yiliga 300 million dozaga qadar olib chiqish bo'yicha fikr almashgan. Xitoy bilan yaqin kelajakda vaksina ishlab chiqarish texnologiyasining transfer qilinishiga kelishilgan. Uchrashuvda Xitoy kompaniyasi bilan vaksinani qisqa muddatlarda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish bo'yicha memorandum imzolangan. O'zbekistonda 2022-yil 1-yanvardan bir qator davlat xizmatlari ko'rsatilishi uchun undirilayotgan to'lov kamaytiriladi. Ma'lum qilinishicha, Shavkat Mirziyoyev davlat xizmatlari ko'rsatish infratuzilmasini takomillashtirish va aholining davlat xizmatlaridan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonni imzolagan. Unga ko'ra, respublika fuqarolariga xorijga chiqish uchun biometrik pasport berish to'lov summasi bazaviy hisoblash miqdorining 1.2 baravardan 1 baravariga qisqartirilgan. Shuningdek, tadbirkorlik subyektlariga davlat ro'yxatidan o'tkazilganligi to'g'risidagi yangi namunadagi guvohnoma berish bazaviy hisoblash miqdori bo'yicha 1 baravardan 20%ga kamaytirilgan. Xabar berilishicha, xususiy bandlik agentliklari reyestriga kirish uchun beriladigan to'lov bekor qilingan. Yaponiyaning Tokio shahrida o'tkazilayotgan Olimpiya o'yinlarida taekvondo yo'nalishi bo'yicha ishtirok etayotgan O'zbekistonlik Ulug'bek Rashidovning final bahsi yakunlandi. Tokio 2020 Olimpiya o'yinlarida 68 kg vazn toifasida jang qilayotgan taekvondochi yarim finalda Bosniya va Gersogovina vakili Nedzat Xushitga qarshi dayanga chiqib, 28-5 hisobida g'alabani qo'lga kiritib, final yo'llanmasiga ega chiqqan edi. Finalda Rashidov raqibi britaniyalik Bredli Sinden bilan kuch sinashdi va yakunda 32-29 hisobida g'alaba qozonib, O'zbekiston delegatsiyasining Tokio 2020 Olimpiya o'yinlaridagi dastlabki oltin medalini qo'lga kiritdi. Endi esa xorij xabarlariga o'tamiz. Yevropaning kasalliklarning oldini olish va nazorat qilish markazi hamda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan e'lon qilingan qo'shma bayonotda dunyoda kelgusi oylarda yetakchi bo'luvchi koronavirus turi ma'lum qilindi. Bayonotda keltirilishicha, virusning delta, ya'ni hindcha shtammi dunyoda boshqa shtammlarning tarqalishiga nisbatan yetakchi bo'ladi. Jumladan, virusning bu turi deyarli Yevropa mamlakatlarining barchasida aniqlangan.
Shuningdek, Delta yangi raqobatdosh virus turi paydo bo'lmagunga qadar boshqa variantlarning tarqalishini keskin kamaytirib, o'zi yetakchi bo'lishi ta'kidlangan. Ma'lumot uchun O'zbekistonda ham koronavirusning hincha shtammi aniqlangan. Hozirda Tokio 2020 yozgi Olimpiya o'yinlari bo'lib o'tayotgan Yaponiya poytaxti Tokioga kuchli yomg'ir va baland to'lqinlar bilan ajralib turuvchi Nepartak tayfuni yaqinlashayotgani ma'lum qilindi. Ma'lum qilinishicha, hozirda Nepartak tayfuni Yaponiya janubidagi Bonin orollarida bo'lib, ushbu hududda shamol tezligi 20 metr sekundni tashkil qilmoqda. Ogohlantirilishicha, tayfun Tokioga qanchalik yaqinlashsa, shamol tezligi shunchalik yuqori bo'ladi. Yaponiyaning sharqiy qirg'og'iga kelguniga qadar shamol to'lqinlarini 6-8 metrgacha ko'taradi. Poytaxtdagi yog'ingarchilik esa 100 dan 150 mm tashkil etadi. O'z navbatida Tokio Olimpiadasi tashkiliy qo'mitasi tayfun yaqinlashayotgani sababli musobaqalar jadvali o'zgartirilishi mumkinligini ma'lum qilgan. Hindiston soliq idoralari birgina Kanpur shahrida aslida millioner bo'lgan 250dan ortiq ko'cha sotuvchisini aniqladi. Ma'lum bo'lishicha, bu katta ma'lumotlar dasturidan foydalangan holda o'tkazilgan audit jarayonida aniqlangan. 250ta ko'cha sotuvchisi va har xil axlat tashuvchilar soliqlardan qochib, qimmatbaho uylar va mashinalar sotib olgan. Ular orasida meva-sabzavot sotuvchilari, kichik dorixonalar, oziq-ovqat do'konlari egalari, latta yig'uvchilar va boshqalar bor. Yuqorida sanalganlarning barchasi yillar davomida soliqlardan qochishga muvaffaq bo'lgan. Ushbu millionerlar soliq idoralarida katta ma'lumotlar bilan ishlash uchun dasturiy ta'minot mavjud bo'lgunicha yashirinishga muvaffaq bo'lgan. Keyin esa hamma narsa oshkor bo'lgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti yaqin 10 yil ichida insoniyat saratonning 3 turidan xalos bo'lishi mumkinligini ma'lum qildi. Ma'lum bo'lishicha, agar insoniyat chekishni tashlasa, o'pka saratoni yo'qolishi mumkin. Nikotinning inson sog'ligiga ta'sirini tadqiq qilish shuni ko'rsatdiki, aynan tamaki tutuni o'pka saratoniga sabab bo'ladi. Jigar va yo'g'on ichak saratoniga qarshi kurashda esa spirtli ichimliklar iste'mol qilinishi to'xtatish lozimligi aytilgan. Bundan tashqari, saratonning bu turini gepatit B ham keltirib chiqaradi. Ma'lum bo'lib, unga qarshi vaksina mavjudligi eslatilgan. Dunyoning eng katta tashqi qarzga ega mamlakatlari e'lon qilindi. Qayd etilishicha, ro'yxatda Yaponiya yetakchi bo'lib, ushbu mamlakatning qarzi yalpi ichki mahsulotiga nisbatan 234% ni tashkil etadi. Ma'lum bo'lishicha, ushbu ko'rsatkich bo'yicha 2-chi o'rindagi AQShda qarz yalpi ichki mahsulotning 160%iga, 3-chi o'rindagi Buyuk Britaniyada 144%iga to'g'ri kelgan. Mutaxassislar ta'kidlashicha, dunyodagi barcha mamlakatlarning o'rtacha qarzi ulardagi yalpi ichki mahsulotning 105%iga to'g'ri kelgan. Yirik mamlakatlarda davlat qarzining bunday yuqori ko'rsatkichiga qaramay, ular yaqin kelajakda qarzga xizmat ko'rsatish bilan bog'liq muammolarga duch kelishi ehtimoldan yiroq. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.